Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugungi darsimizda sizlar bilan yangi mavzu hamda yangi so'zlar bilan tanishamiz. Yangi so'zlarimiz: mun eshik, tatta yopmoq, chan dastali piyola, ryumka stakan. Bugungi sizlar bilan tanishmoqchi bo'lgan yangi mavzuimiz likkayo qo'shimchalardir. Agarda siz biror bir harakatni bajarishda kimningdir fikrini so'ramoqchi bo'lsangiz yoki bo'lmasam biror bir narsa haqida kimningdir fikrini so'ramoqchi bo'lsangiz, umumiy qilib aytganda har qanday narsa bo'lsin yoki har qanday harakatni bajarishda bo'lsin kimningdir fikrini so'ramoqchi bo'lsangiz, likkayo qo'shimchalardan foydalanasiz. Likkayo patchim bo'lmagan o'zakka qo'shiladi. Likkayo patchim bo'lgan o'zakka qo'shiladi. Bizga misol tariqasida gaplar berilgan ekan, tanishamiz: munul tadilikkayo, eshikni yopaymi? Bu so'ra gapimizda kimningdir fikri so'ralyapti, ya'ni eshikni yopaymi yoki yopmaymi, shu masalada kimningdir fikri so'ralyapti. Bu yerda tatta fe'l o'zagiga, ya'ni yopmoq fe'l o'zagiga likkayo qo'shimchasi qo'shilgan. Natijada munil tadilikkayo, eshikni yopaymi? Bu so'ra gapimizda kimningdir fikri so'ralyapti. Keyingi so'ra gapimiz: kopi hanjan halikkayo, bir chashkadan qahva ichmaymizmi? Bu so'ra gapimizda ham qahvani ichishlik haqida kimningdir fikri so'ralyapti. Keyingi so'ra gapimiz: onil chonyoge kikchangi kalikkayo, bugun kechga kinoteatrga bormaymizmi? Bu so'ra gapimizda ham kinoteatrga borishlik haqida kimningdir fikri so'ralyapti. Keyingi so'ra gapimiz: boasil halikkayo, nima qilamiz? Keyingi so'ra gapimiz: i saramun duguilikkayo, bu yerda e'tibor bering, idafiyla ishlatilmoqda. I saramun duguilikkayo, bu kim deb o'ylaysiz? Bu so'ra gapimizda ham kimningdir fikri so'ralyapti. Darsimizga xulosa shuki, agarda biz biror bir harakatni bajarishda yoki biror bir narsa haqida kimningdir fikrini so'ramoqchi bo'lsak, mana shu likkayo yoki ilikkayo qo'shimchalardan foydalanar ekanmiz. Bugungi sizlar bilan tanishgan ma'lumotlarimiz tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Keyingi darslarimizda uchrashguncha, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.